Kechirasiz, telefon ustasi qayerda o'tiradi? Do'konga kirib kelgan yoshgina juvon barcha sotuvchilar e'tiborini tortdi. U shunchaki istarali emas, balki juda chiroyli edi. Qizlarni urash bo'yicha ustasi farang bo'lib ketgan Farhod uning oldida hozir u nozir bo'ldi. Kelin-kelinoyi, nima bo'ldi telefoningizga? Qizlarni maftun etadigan tabassumini ishga solib so'radi. Siz telefon ustasimisiz? Yo'q, lekin biror maslahat berarman. Qani ko'raychi? Deb qo'lini uzatdi. Kechirasiz, menga usta kerak. Farhodning qo'li havoda qoldi va noqulay vaziyatdan chiqish uchun ko'rsatkich barmog'i bilan ustaxona tomon ishora qildi. Boshqa sotuvchilar uning yana bir o'ljani qopqonga tushirishdagi urinishlari chippakka chiqqanidan ustidan kula boshlashdi. Juvon ustaxonadan qaytayotganida Farhod yana uning qarshisida paydo bo'ldi. Ikkinchi urinishda u bir amalla bu go'zalning telefon raqamini olish niyatida edi. Lekin yigitning asl maqsadi o'zini mazah qilganlarni hammasiga o'zining kimligini ko'rsatib qo'yish edi. Unda sodda til bilan aytganda sport qiziqish tug'ilib, ishqiy kayfiyatni bir chetga surib qo'ygandi. Ammo bu safar ham biror natija chiqmadi. Endi yoshi kattaroq sotuvchilar Farhodni ochiqchasiga hangoma qila boshlashdi. Xab senimi shoshmay tur, sendaqa olmaxonlarni ko'pini ko'rganman, deb ustaxona tomon yugurib ketdi. Usta Tohir har doimgidek jiddiy nigohini sochib tashlangan telefon detallariga tikkancha bir nimalarni tuzatish bilan ovora edi. Farhod bu odamdan biror naf chiqmasligini yaxshi bilsa-da, urinib ko'rishga qaror qildi. Tohir aka, hozirgi qizni telefoniga nima bo'lgan ekan? Blokirovkaga tushib qolibdi. Ochib berdingizmi? Yo'q. Har doimgidek sovuqqina javob. Farhod uni yana gapga sola boshlagandi, usta Tohir bir xumrayib berdi. Ayol qoldirib ketgan telefonni uning qo'liga bermadi ham. Ming so'ramasin. Yigit tarvuzi qo'ltig'idan tushib yana joyiga qaytdi. Tohir esa juvonning so'zlarini eslardi. Telefon ichidagilar omonat. Albatta omonat. Buni aytishmasa ham yaxshi tushunadi. Biror marta ham usta Tohir mijozlar haqqiga, telefon ichidagi detallar yoki ma'lumotlariga xiyonat qilmagan. Usta uchun bu kabi ogohlantirish ishonchsizlik alomatidek tuyulardi. Qaysidir nopok ustalar kasriga boshqalarga ham shubha bilan qarash noto'g'ri edi uning nazdida. Kechki payt ota-onasi uyquga ketgach, usta Tohir kompyuterini yoqib juvon tashlab ketgan telefonni unga uladi. Rusumi juda zamonaviy bo'lsa ham kodni buzish qiyin bo'lmadi. Telefonni o'chirib, bir chetga olib qo'ymoqchi bo'lganida ko'nglida negadir g'ashlik sezdi. Juvonning so'zlari bo'yicha bu telefon yaqinda vafot etgan eriga tegishli ekan. Tohir uning ichidagi fayllarni bir ro'v ko'zdan kechirish lozimligi haqida o'yladi. Boshlagach esa "Eh, afsus" deb yubordi. Mana uning eng yomon shubhalari ro'yobga chiqib turibdi. Fahsh videolar va rasmlar solingan papkalar. Telefon qaytarib berilganda oila ahli marhumning bu qiziqish haqida bilishlari juda xunuk bo'lish haqida o'yladi. Fayllarni ochib ko'rmasdan ham o'chira boshladi. Kichkina suratchalar nomlaridan ma'lum edi ular nima haqida ekanligi. Yomon rasmlarni ham tozalab tashladi 5 daqiqaga qolmay. Doim bunday narsalardan o'zini tiya bilgan Tohirning qiziquvchanlik hissi bu safar ham uning vijdonini yenga olmadi. U kasbining bu nozik tarafidan nafratlanardi. Ammo na iloj. Bu hunarni ustasi bo'lguncha 2 yil vaqt ketdi. Bunday noxushliklarga chidashga majbur. Xirsni uyg'otuvchi fayllar o'chirilgach, boshqa papkalarni ham taftish qilishga kirishdi. Oilaviy suratlar. Bular rahmatlikning ota-onasi bo'lsa kerak. Sochlariga oq oralagan farishtali onaxon va yuzidan nur taraluvchi otaxon. O'g'li ishga ketayotganida ular qo'llarini duoga ochib turishlarini, ishdan qaytganida esa bag'rilarini ochib kutib olishlarini tasavvur qildi beixtiyor. Ayolini esa ustaxonada ko'rgan edi. Uning suratlarini kattalashtirmadi. Begona juvon suratlariga razm solishni o'ziga ep ko'rmadi.
Gerçi u ayol beva bo'lsa ham, keyingi suratlar rahmatlik yigit hayotidagi eng baxtli onlarni aks ettirardi. Mana bu shiringina bolakay o'g'ilchasi bo'lsa kerak. Onasi bilan buvisi va buvasi bag'rida rosa suratga tushibdi. Turli qiliqlar qilib. Bir necha daqiqadan beri qovog'idan qor yog'ayotgan usta Tohirning yuziga tabassum yugurdi. Niyat qilib qo'ydi ichida. Menga ham shunday shirin o'g'ilchalar nasib etsin deb. Bir suratda esa bolakay bir erkakni quchib, og'zi quloqiga yetkudek kulib turibdi. Mana nihoyat telefon egasi ham chiqdi. O'lgan yigit juda kelishgan, salobatli odam bo'lgan ekan. Ko'plab qizlarning orzu havasidagidek haqiqiy shahzoda. Biroq umri qisqa ekan. Tohir oilaviy papkadagi so'nggi suratga biroz tikilib qoldi. Yosh oila, ularning nigohlaridagi baxtni faqatgina ko'zi ojiz ko'ra olmasdi. Marhum o'z ayoli va o'g'li bilan tushgan bu surat ustaga juda qattiq ta'sir qildi. Bir qarashda oddiy surat, ammo bir oilaning haqiqiy baxtini ifoda etadi. U o'ylanib qoldi. Vafot etgan yigitning havas qilsa arzigulik ayoli, oilasi bo'la turib nega faqat suratlar va videolarga qiziqishi bo'lgani haqida. Boshqa suratlarni ketma-ket o'tkazar ekan, rahmatlikning hayotiga kirib borayotgandek his qilardi o'zini. Mana u do'stlari davrasida, choyxonada, qozon o'choq oldida chiroyli tabassum bilan kapkir ko'tarib turibdi. Keyingilari ishxonasidan lavhalar bo'lsa kerak. Katta stol egasi ekan. Yomon mansabda ishlamagan ko'rinadi. Keyingi papka esa yana bir bor Tohirning nafratini qo'zg'otdi. Telefon egasi ishxonasida kalta ko'ylak kiygan bir qizni belidan quchib turardi. Birin-ketin ularning munosabatlarini aks ettiruvchi lavhalar chiqa boshladi. Qiz uning o'ynashi ekanligi sir emasdi suratlardan. Hattoki qizdan bo'sa olayotgani ham muhrlangan ekan. Tohirning ko'z oldida ustaxonaga kelgan juvon namoyon bo'ldi. Uning mungli ko'zlari, dard to'la nigohi, sevgan insonidan, farzandining otasi, juftu halolidan ayrilgani ayolni g'amgin ko'rinishida ifoda etardi. Bu ayol o'z eri haqida bilmagan tafsilotlari ma'lum bo'lsa, qay holatga tushishini tasavvur qildi usta Tohir. Yorqin, shirin xotiralar ustini nafrat pardasi qoplashi mumkin edi. Usta Tohir telefonni barcha keraksiz narsalardan tozalashga ahd qildi. Marhum yigit va ishxonadagi qizcha munosabatlarini aks ettiruvchi barcha suratlar o'chirildi. SMS'lar orasida bir talay sevgi yozishmalari bor ekan. Mazmunidan o'sha begona qizga tegishli bo'lganlarini hammasini yo'q qildi. Ularning orasida yigitning ayolidan kelganlariga ham ko'zi tushdi. Begim, qachon kelasiz? Sizni sog'indik. Adasi, charchamayapsizmi? Sizni sevaman. Rahmatlikning shaniga dog' tushirishi mumkin bo'lgan barcha suratlar, yozishmalar o'chirildi. Musiqalar orasida Qur'on suralari yozilgan ekan. Tohir fahsh fayllarni, muqaddas kitob oyatlari yangragan audiolar bilan qanday qilib bir joyda saqlanishi mumkinligini tushuna olmasdi. Ongi buni qabul qilmas edi. Go'yoki katta javonda Qur'on kitobi va yonginasida sharmanda kinolar aks etgan disklar taxlangandek, o'lgan yigitning qanday gunohlarga botganligini taxmin qilar ekan, uni mag'firat qilishini Allohdan so'radi. Telefon ichini tozalab bo'lgach, o'zini katta ishni amalga oshirgandek his qildi va ko'ngli xotirjam topdi. Bamisoli katta javonni tartibga keltirib, ifloslikni axlat qutisiga tashlagandek bo'ldi. Uyquga ketayotganida baxtli oila surati ko'z oldiga keldi va o'sha juvon xotiralari endi nuqsonsiz bo'lishini tasavvur qildi. Oradan 5 kun o'tib, telefonni usta Tohirga berib ketgan ayol yana o'sha do'konga kirib keldi. Ayol ustaga haqqini to'lab telefonni oldi va tashqariga chiqqach, to'g'ri uyi tomon yurmay, yaqindagi xiyobonga kirdi.
boş o'rindiq topib, rahmatlik erining telefonini ochdi. Ayol ko'zlaridan sel kabi quyilayotgan yoshlar achchig'ini uncha-muncha odam ko'tara olmas edi. Bu tomchilarda armon, istirob, alam va qayg'u mujassam edi. Oilaviy rasmlarni ketma-ket ko'rar ekan o'zini tiya olmasdi. Ichidan toshqin daryo bo'lib yana yosh qalqib chiqardi. Unga hammadan ham ta'sir qilgani telefon displeydagi surat edi. Bu rasmni ilgari ko'rmagan ekan. O'zi xayol surib turganida eri bildirmay olgan shekilli. Juda tabiiy va chiroyli chiqqan suratning bir chekkasida "Mening baxtim" degan yozuv bor edi. Suratni haqiqatdan ham marhum eri olgan. Biroq unga sehrli so'zlarni bitib displeyga joylashtirgan begona odamning shanini poklab bergan usta Tohir edi.